Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu videoda sizlarga Qadam serialidagi Kumush obrazidagi Kamila Gimandinova haqida yangi ma'lumotlarni taqdim etamiz. Kamilaning otasi tatar, onasi ukrainka bo'lgan. Uning dini musulmon. 3 yoshdan aktrisa bo'laman deb niyat qilgan. Shu sababli maktabdan bitirib, Estrada sirkovoy kollejini aktyorlik fakultetiga o'qishga kirgan. Ko'pchilik uni aktyorlikdan xabari yo'q deb o'ylaydi. Lekin u o'zbek filmda Yulduz Hamidova kurslarida tahsil olgan va yoshlar teatrida to'garaklarga qatnashgan. U yerda unga Munavvar Abdullayeva ustozlik qilgan. U musiqadan 3 ta ta'limga ega. Bular gitara, vokal va fortepiano. San'at sohasiga kirib kelishi uni yaqin do'sti Ruslan Mirzayev bir kichik syujetda rol o'ynashni taklif qilgan. Shu bilan u syomka jarayonlarida rejissyorlar e'tiboriga tushgan va shu orqali Qadam serialiga kelib qolgan. Qadam serialidagi bosh qahramon Kumushni Kamila o'lishini oxirgi seriyasigacha bilmagan. Ssenariy aktyorlardan sir tutilgan. Kamilaning 14-15 yosh paytlari serialdagi Kumushga juda o'xshash va yana o'xshash joylari onasiz katta bo'lgan. Otasi tirik bo'lguncha ular bilan birga yashashgan. Keyin esa u bilan buvisi qolgan. Onasini faqat rasmlarda ko'rgan. Ota-onasi u 1 yoshda bo'lganida ajrashib ketishgan. Qorong'ulikdan juda qo'rqadi. Aktyorlardan Oydin Yusupova bilan juda yaqin. Qiyin kunlarimda doim yonimda bo'lgan. U meni opamdek bo'lib qolgan, deydi. Karantinda turmushga chiqish sababi ko'pchilikni qiziqtirdi va u bu savolga shunday javob berdi. Ishlarim ko'pligidan ko'p vaqtim ko'chada bo'ladi. Uyda bo'lmayman. Shunga kelinlik vazifamni to'liq bajarish uchun bu qulay fursat bo'ldi, deydi Kamila. Kamilaga baxt tilagan holda videoyimizni yakunlaymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kuzatishda davom eting va o'z fikr-mulohazalaringizni qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.